Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, Darvoza olam kuzatuvchilari. Sizlarga mana, xudo xohlasa, bu yoq sezonlar kelib qoldi. Kravatlarimiz, kachelalarimizni ko'rsatamiz. Bir boshdan materiallar bilan tanishtirib o'tamiz. Kravatlarimiz 2,5 metrga 3 metr bo'lgan razmerda, ходовой razmer. Taglari mana, pollarining tagiga ham 3 tadan qo'yganmiz. Bu ham 2,5 metrga 3 metr cho'tirlislardan qo'yganmiz. Стойка lar mana gulli variantda. Bular ham mana o'zgacha chiqqan. Ko'rishingiz mumkin, 2,5 metrga 3 metr razmer. Mana taxtalar bilan tayyor holatda, shu holatda bo'ladi. Mana lazerli variant. Mana стойка lari. 2,5 metrga 3 metr, O'zbekiston bo'ylab 4 million 800 ming so'mdan доставка larni qilib beramiz. Kachelalarimiz mana, ko'rishingiz mumkin, to'rt to'rtta odam xotirjam ko'taradi. Mana o'zlari yasagan ustalarimiz, mualliflari. Mana shu holat tayyor bo'ladi. 3 million so'mdan доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Ekrandagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. WhatsApp, Telegram bor.